Assalomu alaykum, RAKURS.UZ kanalining qadrli kuzatuvchilari. Dunyoning eng kuchli 5ta futbol chempionatidan biri bo'lgan Italiya A seriyasi haqidagi xabarlarni davom ettiramiz. Xabaringiz bor, o'zbekistonlik futbolchi milliy terma jamoa a'zosi Eldor Shomurodov 19-oktyabr kuni Ko'xna qit'ada, ya'ni genoyaliklarning mahalliy Genoa klubi safida Veronaga qarshi uchrashuvda debyut qildi va 63 daqiqa o'ynadi. Hamyurtimiz yorqin o'yin namoyish etmagan bo'lsa-da, har holda safarda qo'lga kiritilgan bir ochkoga o'z hissasini qo'shdi. Jamoa bosh murabbiyi Roland Maran ham Eldorning debyut o'yinini olqishlab, jiddiy xatolarga yo'l qo'ymaganini va uning yangi chempionatga moslashayotganini aytdi. Eldor Shomurodovning Genoa jamoasi Italiya A seriyasining navbatdagi 5-turini o'z uyida o'tkazadi. Eътиборлиси mazkur turda Genoa jamoasi chempionat yetakchilaridan biri, super jamoa Milanning Inter bilan baxs olib boradi. O'yin 24-oktyabr kuni soat Toshkent vaqti bilan 21:00 da Luigi Ferrari stadionida bo'lib o'tadi. Jamoalarning so'nggi o'yiniga e'tibor qaratadigan bo'lsak, aynan Genoa stadionida 2020-yil 25-iyulda o'tkazilgan bo'lib, o'shanda Shomurodov jamoasi 0-3 hisobida imkoniyatni boy berib qo'ygan. Inter jamoasida gollarning ikkitasiga Romelu Lukaku va biriga Alexis Sanchez mualliflik qilgan edi. Genoa so'nggi bor Inter jamoasini 2018-yilning 17-fevral sanasida mag'lub etgan. O'shanda 2-0 hisobidagi g'alaba gollariga Goran Pandev va Andrea Ranocchia mualliflik qilgan. 4-turdan so'ng Genoa jamoasi 4 ochko bilan 12-o'rinni band etib turgan bo'lsa, Milanning Inter jamoasi 7 ochko bilan 6-pog'onada bormoqda. Eslatib o'tamiz, Shomurodov jamoasi zaxirasida Torino bilan bitta o'yin mavjud. Hozirda Italiya A seriyasi jadvalida Milan klubi 12 ochko bilan 1-chi, 10 ochko to'plagan Sassuolo jamoasi 2-chi, 9 ochko jamg'argan Atalanta esa 3-o'rinda bormoqda. Hurmatli futbol muxlislari, siz qanday fikrdasiz? Hamyurtimiz o'yinni boshlang'ich tarkibda boshlaydimi yoki zaxiradan maydonga qo'shiladimi? Va u dunyoning eng kuchli klublaridan biri Interga gol urishning uddasidan chiqa oladimi yoki yo'q? Qimmatli fikrlaringizni mazkur video ostida qoldirishni va ulashishni unutmang. Salomat bo'ling.